Yeni telefonu uçurup koyun sizler. Mikrofonunu. Mikrofonunu uçuruz. 20 metre uçasınlık var mı? İşleme genizler lan. Mikrofonda uçurun sizler mikrofonda. Uçurun mikrofonda. Boldum ama. Ha ne oluyor değil mi? Kim kılıyor şunu? Boldu mu hazır? Bunu kimdir o tas bir adam? Ha bu turş kırıktı bir kişi. Bak hadi. Bak yani o tas bir adam. Ha bu. 24 tam oldu hazır. Vay bele. 5%. Ne midem ağrıyor. Zoom açış gerek. Kaçan açam. Umucan'ı uçur koyayım mikrofonda. Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Slayt ko'rinyaptimi hammaga? Slayt ko'rinyaptimi slayt? Ko'rinyapti, ko'rinyapti. Ovoz yaxshi boryapti hammaga? Ha, ko'rinyapti. Ha, kelyapti. Iltimos qilardik, ma'ruza payti shu mikrofonlarni o'chirib qo'yingizlar. Agar qanday muloqotlaringiz bo'ladigan bo'lsa, tuyturlar masalasi bilanmi, zamlika masalasi bo'yicha keyin bog'lana berasiz o'zlariga. Bizlar o'sha belgilangan vaqt davomida bugungi darsimiz o'sha faqat birinchi kurslarga doir kredit modul tizimida o'quv jarayonida talaba mustaqil ishi va xemis axborot tizimida talaba profilining imkoniyatlari degan mavzuda qisqagina seminarimiz bor. Savol javoblar bo'ladigan bo'lsa chatga yozib qo'yaverasizlar, chatga javob berishga harakat qilamiz. Ma'ruza rejasi o'tkazay. Yig'ishtirib tur telefoningni. Qo'yib qo'y anaqa telefonni. Kredit modul tizimi bu qanday tushunchaga ega? Ko'pchilikda qanday fikr mavjud bu to'g'risida? Kredit modul tizimi o'quv jarayonida talaba mustaqil ishini tashkil etish, xemis oliy ta'lim boshqarish axborot tizimida talaba profilining imkoniyatlari, talabaning shaxsiy trayektoriyasi,
Kredit model tizimi o'quv jarayonida talaba bilimini baholash to'g'risidagi rejaga to'xtalib o'tamiz. Bu yerda kredit tizimi bo'yicha yana aytdim menga. Yig'ishtir dedim telefonni. Kredit tizimi bu birinchi navbatda talabalar uchun hamkorlik masalalari yoki OTMlar aro o'sha mobillikni ta'minlash masalasi, undan tashqari ta'lim sifatiga ta'sir doirasi, reyting ko'rsatkichlari, integratsiya, shaffoflik masalalari bo'yicha o'sha ma'lum bir darajadagi tizimning uyg'unlashgan faoliyatini yo'lga qo'yyapti. Hozirgi kunda o'sha talaba birinchi navbatda mana bu yilga kirgan talabalarimiz hammasi kredit tizim bo'yicha to'liq o'sha ta'lim olayapti. Ularning faoliyat yuritadigan o'sha ma'lum bir darajadagi tizimimiz mavjud. Hozir to'g'risida ham gapirib o'taman. O'sha ta'limni axborotlashgan jarayoni bo'yicha xemis tizimi yo'lga qo'yilgan. Kredit modul tushunchasi ikki so'zdan iborat. Bu yerda kredit va modul. Kredit deganda bu yerda ko'pchilik o'sha bank ifodasidagi yoki bank sistemasi tizimidagi tushuncha sifati tushuniladi ko'pchilikda. Yo'q, aslida bu oliy ta'lim sohasida kredit ko'pchilikka bank o'sha tanish bo'lgan qarzdorlik va moliya majburiyat tushunchasini anglatmaydi. Shuning uchun oliy ta'lim sohasida kredit so'zi ko'pincha akademik so'zi bilan ishlatiladi. Bu yerda akademik kredit oliy ta'lim muassasasi muayyan bosqichida ushbu ta'lim darajasini qo'lga kiritish maqsadida talaba tomonidan muntazam ravishda to'plab boriladigan ramziy o'lchov birligi hisoblanadi. Bu birlik o'sha talabaning ma'lum bir miqdordagi o'qish yuklamasini bajarganligini, muayyan o'qish natijalarini muvaffaqiyatli tarzda egallaganligini anglatuvchi tushuncha hisoblanadi. Akademik modul deganda endi bu yerda yaxlit muayyan o'quv natijalariga erishish qaratilgan o'sha o'zini baholash mezonlariga ega bo'lgan ma'lum bir ishchi o'qish tizimi yoki o'rganish harakatlarining umumiy jamlanmasi hisoblanadi. U odatda ma'lum bir semestr davomida ayrim hollarda bir necha soatdan iborat bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Ekitas deb bu yerda aytilyapti. Ekitas tizimida bu o'sha Yevropa ta'lim tizimi hisoblanadi. O'sha ekitas tizimida har bir modul o'zida muayyan miqdordagi kreditlarni aks ettiradi. Yuqorida ta'rifga ko'ra o'quv dasturidagi har bir fan bu modul hisoblanadi. Chunki u yaxlitlikka ega muayyan o'qish natijalariga erishishga yo'naltirilgan, o'zimizning tizim va baholash mezonlariga ega bo'lgan izchil o'qish va o'rganish harakatlari jamlanmasidir deyilyapti. Bu yerda o'sha belgilangan fan bo'yicha bitta, ikkita yoki undan ortiq modullar bo'lishi mumkin. Ya'niki o'sha siz matematika o'tayapsiz, hozir ikki semestrga mo'ljallangan o'sha modullar tizimi mavjud. Masalan, 4tadir, 5tadir yoki aytaylik, fizika bo'ladigan bo'lsa, optika qismi alohida, undan tashqari o'sha ximiya o'tadigan bo'lsangiz, anorganika qismi alohida bo'ladi, organika qismi alohida bo'ladi. O'sha har bir qism bo'yicha alohida modul bo'ladi. Modullar asosida esa mana sizlarga aytib o'tyapmiz, tizim bo'yicha kazus o'sha bajariladigan topshiriqlaringiz, deadline'laringiz mavjud. Endi bu semestrda o'sha deadline masalasida mustaqil ishga doir bo'lmagan deadline'lar bo'ladi. Ya'niki ma'lum bir davrda 3 para o'tasizmi, 4 para o'tasizmi? O'sha amaliy mashg'ulotlaringizda bitta deadline belgilangan holat bo'ladi. Yoki aytaylik, semestrning yarmini o'tagan payti 7-chi yoki 8-chi haftasida albatta o'sha ikkita yoki undan ortiq deadline'lar yuklanadi. Bundan buyog'i e'tiborli bo'ling sizlar, o'sha tizimga kirib har bir talaba yoki o'qituvchi bilan birgalikda hamkorlikda bajarsalaringiz o'sha ayrim bir topshiriqlarga tushunmovchilik bo'lmay qoladi. Kredit tizimi bu yerda
o'sha ma'lum bir darsni o'zlashtirish uchun zarur bo'lgan o'quv yuklamasi unga ajratilgan vaqtni aniqlash zarur. Sizlarga belgilangan hozir kundagi yuklama bu yerda auditorni yuklamasi 40-50% hajmida, mustaqil ish yuklamasi esa 50-60% yuklama tarzida. Yozma ishga tayyorgarlik ko'rish uchun ajratilgan vaqt bu yerda ko'rsatib qo'yibdi mana. Soatlar miqdorida aytaylik, o'sha auditoriya uchun bajariladigan yuklamalar alohida o'sha e'tiborga olingan mavlid holatda talaba to'g'ridan-to'g'ri o'sha o'qituvchi ishtirokida to'g'ridan-to'g'ri o'sha yerda yuklamasini bajarib kelish kerak. Chunki uyida unga tushuntiradigan ma'lum bir mutaxassis yo'q yoki o'rgatuvchi shaxs yo'q. Shuning uchun e'tiborga olish kerak. Albatta o'sha yozma ishga tayyorgarlik ko'rish masalalari, mustaqil ishga tayyorgarlik ko'rish masalalari bo'yicha soatlar taqsimotini qilish kerakki, kundalik ehtimolda talaba o'ziga ajratilgan vaqtdan unumli foydalanish maqsadida o'sha mustaqil ishga ham ulgurish kerak, yozma ishlarga ham tayyorgarlikka ulgurish kerak. O'sha ma'lum bir 6 ta fan beriladigan bo'lsa, 6 ta fan doirasida 2 ta yoki 3 ta deadline beriladigan bo'lsa, deadline masalasida o'sha 18 ta bo'ladimi, 20 ta deadline bo'ladimi, o'qituvchi bilan birgalikda amalga oshirish kerak. Talaba keyingi so'kiz. Talaba bu yerda magistr yoki bakalavr bo'lishi bu yerda ehtimoldan xoli emas. Yerda hozir sizda bakalavr tizimi bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri ta'sir olyapsiz. Bakalavrda o'sha belgilangan fanlar o'quv dasturlarini bajarish ehtimoli masalan 6 ta fan ko'rsatib qo'yibmiz. O'sha 6 ta fanning o'rtacha bir semestrda kredit miqdori 30 kreditni tashkil etadi. 30 kredit belgilangan sizlar uchun. Bu yerda endi har bir fan doirasida har xil kredit mavjudda. Shuni ertaga o'qituvchilaringiz yoki hozirdan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish kerak o'qituvchilar bilan. Chunki o'sha talaba ma'lum bir darajadagi qancha miqdorda kredit to'plash kerak? Qaysi fandan ko'proq kredit mavjud? O'sha kredit miqdori qaysi bir davrda qanchasini o'zlashtirish kerak bo'lgan bo'lsa, bundan keyingi davrda albatta shuni e'tirof qilib aytamizki, talaba to'g'ridan-to'g'ri o'qituvchidan so'rash kerak. Domla, sizda belgilangan tartib bo'yicha qancha miqdorda masalan kreditingiz mavjud? O'sha kreditning asosiy qismini qaysi deadline masalasiga ajratgansiz? Qaysi qismini oral nazoratga ajratgansiz? Qaysi qismini masalan yakun nazoratga ajratgansiz? O'shalarning hammasini o'sha jamlanmasida shu to'liqonli bilish kerak. O'sha 2 semestrlik davomida o'sha 1 yillik hisobda 60 kredit bazasini to'plash kerak. Chunki o'sha 60 kreditni umumiy bizda GPA balli deymiz. O'rtacha ball tizimi bo'yicha 2.4 ball deb belgiladik bu yilgisini o'rtoq talabalar. Keyingi yilga nisbatan masalan u ko'tarib borish mumkin. Mana shu umumiy kreditlar yig'indingizning o'rtacha balli 2.4 ballga teng bo'lishi shart. Shuni e'tiborga olib qo'ying sizlar. Bizlar ularni masalan tizim shunday mo'ljallanganki, umumiy holat bo'yicha talaba qancha kredit miqdorini to'playdigan bo'lsa, o'sha kreditga qarab turib umumiy yuklamasida kelib chiqqan soatlar jamlanmasini bajarib boraveradi. Bu yerda ma'ruza soati mana misol qilib aytayapmiz. Bu yerda ajratilgan kredit miqdori 6 kredit bo'ladigan bo'lsa, bitta fan uchun siz xohlang 4 ga o'zlashtiring, siz xohlang 5 ga o'zlashtiring, u o'sha 6 kreditlik fanni bahoga o'zlashtirgan hisoblanadi. Umumiy endi necha bahoga o'zlashtirdim degan savol tug'iladi har birtangizda. Bizlar oxirgi jadvallarimiz mavjud, bu yerda ko'rsatamiz. O'sha ballar taqsimotining, kreditlar taqsimotining umumiy foizga konvertatsiyasi mavjud. O'sha foiz konvertatsiyasini sizlar o'sha bahoga o'girishda albatta kerak bo'ladigan yuklamasi mavjud. Chunki Vazirlar Mahkamasining 824 sonli qarori bor. O'shanda tartibda sizlar olib o'qingsizlar. Bu yerda o'sha to'liqonli kredit ta'lim tizimi, kredit modul tizimi nimalarga asoslangan, qanday baholash tartibi mavjud, yozib qo'yibdi yerda o'sha 29-punktda amaliy o'sha hozirgi kundagi ma'lum bir
baholash tizimiga mayil ravishda, ya'ni 5 baholi tizim bo'yicha o'qitilyapti talabalar, lekin kredit modul tizimi bo'yicha 100 ballik tizimga mo'ljallangan. O'sha 100 ballik tizimda sizlar o'sha 5 baholi konvertatsiya tizimiga bu yerda jadvalimiz keltirilgan. O'sha jadvalda ko'rsatilgan baholar bo'yicha tizimni bajarib ko'rasiz. Mana bu yerda sizlar uchun ajratilgan 50-50 sistemasi mavjud. Endi bu degani o'sha 50% o'sha nazariy amaliy ta'limingiz, 50% mustaqil ta'lim. Bu degani o'sha talabaga belgilangan mustaqil ta'limlarni to'liqonli o'zlashtirishda shunga e'tibor berish lozimki, ertangi kunda talaba o'zi bajaradigan mustaqil ish bor. Va o'qituvchi ishtirokidagi bajaradigan mustaqil ishlar mavjud. O'sha o'qituvchi ishtirokida bajariladigan mustaqil ishlarni sizlarga uylaringizga belgilangan vazifalarni albatta 80% ni bajarib ketishingiz kerak o'sha o'qituvchi bilan birgalikda. Masalan, hisob grafiki ishni chizayapsiz yoki aytaylik, ma'lum bir kurs ishlari, kurs loyihalari bajarasizlar, hali birinchi kursda mavjud emas, keyingi kurslaringizda mavjud. O'sha jarayonlarda albatta ingliz tilidan topshiriq bo'ladimi, rus tilidan topshiriq bo'ladimi? Belgilangan topshiriqlarni siz albatta o'sha o'qituvchi ishtirokida to'liqonli bajarish tartibiga o'rganasiz. Undan tashqari o'sha talaba o'zi bajaradigan mustaqil ishda albatta shunga e'tibor berish kerakki, o'qishga qiziqtirish masalasi, u yerda muayyan fan sohasi bo'yicha bilimlarni oshirishga yo'naltirilgan o'sha talaba mustaqil ishi. Nima uchun mustaqil ishga katta e'tibor berilyapti? Undan keyingi tartiblarda o'sha bizlar syllabus deymiz, o'sha syllabuslarni olib sizlar o'sha har bir o'qituvchidan syllabuslarni oling sizlar, o'rganing sizlar. U yerda o'sha belgilangan adabiyotlar nechi betida, masalan aytaylik, nechinchi betgacha ma'lum bir birinchi yoki ikkinchi mavzuga belgilangan topshiriqlar mavjuddir. O'sha topshiriqlarni bajarish tartibida siz albatta undagi tushunmaydigan narsalaringizni belgilab olib, o'sha kelib turib auditoriya faoliyatidan keyingi holat bo'yicha, ya'ni o'qituvchining bo'sh faoliyatidan yoki bo'sh vaqtidan unumli foydalanish maqsadida ulardan kerakli bajarilmaydigan ishlaringizni to'liqonli bajarishingiz lozim. O'rta talaba mikrofonni o'chirib qo'ying. Bo'g'la. O'chiring telefonni. Mikrofonni o'chiring. Undan keyingi sharoitda bu yerda aytayapsizki, kunduzgi ta'lim shaklida o'sha talaba mustaqil ishi uning umumiy soatlar fan hajmining yarmini tashkil etadi. Boya sizlarga aytib o'tdim, o'sha 50-50 berilgani 90 soatini amaliy nazariy ta'limga ajratgan bo'lsak, 90-nini esa ma'ruza bilan amaliyga mustaqil ta'limdan tashqari soat bo'yicha o'tkazish. Bu yerda talaba mustaqil ishini tashkil qilish oliy o'quv yurtining asosiy me'yor hujjatlari, jumladan o'sha syllabus fan modullarini mustaqil o'rganish bo'yicha tuzib chiqiladi. Har bir fan o'qituvchisi o'sha belgilangan syllabusda sizga qancha miqdorda mustaqil ish ajratdi yoki nechtadan, masalan, mustaqil ish belgilangan. O'sha yoki aytaylik, qaysi belgilangan modulda o'sha mustaqil ishni kiritilgan joylari bo'lishi mumkin yoki aytaylik, joriy nazorat, oral nazoratdan tashqari belgilangan ball tizimi bo'yicha mustaqil ishda o'sha qancha miqdordagi mustaqil ishlarni qo'shish kerak bo'lgan bo'lsa, aytaylik, ularning umumiy holati bo'yicha soatlar jamlanmasi, mana bu yerda qovus ichida olib qo'yibmiz, o'sha umumiy ma'ruza qismidan 10 soat, amaliy mashg'ulot qismidan 10 soat, laboratoriya ishidan 10 soat, jamiki, ya'ni bu yerda mustaqil ishga masalan belgilangan 45 soati bo'ladigan bo'lsa, jamoaviy ishlashga 15 soat ajratiladi. O'sha jamoaviy ishlash jarayonida albatta talaba nima qilish kerak? Belgilangan fan soatidagi talaba mustaqil ishining qisman 50% ni bajarib qo'ysa, u o'zingiz uchun ham, jamoaviy ishlaydigan shaxs sifatida bu yerdagi o'rtoqlaringiz biri ikkinchisidan o'rnak olish maqsadida yoki o'rganmagan jihatlari bo'ladigan bo'lsa, ular o'rganishga harakat qilishga moyil deb bilamiz.
Bu yerda mustaqil ta'lim shakllari bo'yicha bu yerda o'qituvchi rahbarligida olib boriladigan mustaqil ta'lim talaba mustaqil ishi uchun o'qituvchi tomonidan taqdim etiladigan resurslar. Endi bu yerda o'sha belgilangan fan to'garaklar, olimpiadaga tayyorgarlik jarayonlari, tanlovlarda qatnashish masalalari bu o'sha talabaning ma'naviy g'oyalarini kengaytirish masalalarida va o'zining intellektual qobiliyatlarni ko'rsatishda o'sha fan to'garaklari muhim rol o'ynaydi. Bu yerda hisob grafik ishi kursishi deganimiz, hisob grafik ishi sizlar roz muhandis grafikasidan bajaryapsizlar. O'rta talabalar, bizlar kecha ham aytib o'tdim, sizlarga ham aytgan bo'lsa kerak. Kredit moda tizimida bir marta topshirish jarayoni bo'ladi. Boyagi yakuniy nazoratga bir marta ruxsat berilyapti. O'shani e'tiborga olish kerak. Sizlarda aziz ko'pchiligingiz baho olmagansizlar. Bahoni umuman olmagan shaxslar ham mavjud yerda. O'shaning umumiy hozirmani 24-gacha vaqt bor. Mana yana bir hafta vaqtlaringiz bor. Kerakli topshiriq bo'ladigan bo'lsa, o'qituvchi bilan bog'laningsizlarda yoki tutor bilan bog'lantirib, albatta o'sha tutorlar bu yerda yurtda hammasi faoliyat yurityapti, o'zlariga belgilangan ish rejalari mavjud. Belgilangan ish rejalari bilan bog'liq holatda sizlarga o'sha bajarilmay qolib ketgan mashg'ulotlaringizni bajarish yuzasidan o'qituvchi bilan bog'lanib, qanaqangi topshiriq bo'ladigan bo'lsa, sizlarga olib beriladi. Iltimos qilardik, ya'ni o'zlaringiz uchun harakat qilinsizlar. O'sha birinchi turdan qolib ketmaslik masalasi bo'yicha, chunki yozgi sessiya masalasi tashkil etiladi ertan kunda. Yozgi sessiya bu degani bitta 6 kredit fani az men ko'rsatib o'taman uni ham. Bir kredit faningiz o'sha 106 mingga to'g'ri kelyapti. O'sha 824-chi sonli qarorda ham olib ko'rsangiz, u yerda yozgi semestrni tashkil etish masalalari bor. Shuning uchun albatta hammangiz bilasiz, o'qish uchun, ilm izlanish uchun o'sha institutga kirgansiz. Albatta mukammal shaxs sifatida ertangi kunda o'zingiz hayotingizga kerak bo'ladigan biron bir kasb egasi bo'lib chiqasiz. O'shaning uchun hozirdan harakat qilinsizlar. Ko'pchilik o'sha noto'g'ri fikr, noto'g'ri g'oya uyg'onmasin. Albatta belgilangan tizim bo'yicha albatta aytaylik nima bo'ladi? U yerda ertaga ota-onangiz keladi, o'g'lim o'qimayaptimi? Bilmayaptimi degan ertaga o'sha aprel may oylaridan mana shu xemis tizimining umumiy Hoyazbek mikrofonni o'chirib qo'ying. Hoyazbek. Endi bu yerda xemis tizimi bor, o'tkiz. Xems tizimi bu yerda oliy ta'lim boshqarish axborot tizimi. Bilasiz, ta'lim jarayonini ham kechirasiz o'rta talabalar, mikrofonni o'chirib qo'yingizlar. Axborotlash tizimi bo'yicha vazirlar o'sha oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligining 372 buyrug'i chiqqan, u yerda universitetdagi OTMdagi o'sha har bir shaxs qanday funksiyani bajaradi. Bu yerdan masalan sizlarga tegishli bo'lgan profil mana bu ko'rinishga ega. Mana bu yerda o'quv reja sizga belgilangan fan doirasi o'sha yo'nalish doirasida o'quv reja shakllantiriladi. Dekanat tomonidan dars jadval tuziladi. Nazoratlar jadval ishlab chiqiladi. Fan resurslari esa o'sha ma'lum bir kafedra uyg'unligida o'sha o'qituvchi professor o'qituvchi tomonidan resurslar joylanadi. Resursda siz albatta o'sha fan yuzasidagi ma'ruza mashg'ulotlar, amaliy mashg'ulotlar bo'ladigan bo'lsa, kerakli ma'lumotlarni o'zingizga olasiz. Ya'niki bunda albatta talaba fan resursiga katta e'tibor bilan qarash kerak. Joylashtirmagan bo'lsa, o'qituvchini o'zidan borib turib to'laqonli o'sha resurslarni so'rash kerak. Albatta belgilangan xatam mikrofonni o'chirib qo'ying.
Ondan tashqari bu yerda davomat degan funksiya turibdi. Davomatda albatta otangizni uydan turib bilsa ham bo'ladi. Bu login parollaringizni uydagilarga ham berib qo'yingizlar. Chunki talaba necha bahoga o'qiyapti, qancha masalan ball to'playapti yoki kundalik ehtimoldan darsga boryaptimi yo'qmi degan savol bo'ladi. O'shalarning to'laqonli o'sha yerda masalan o'zlashtirish jarayonlari, imtihonlari qaysi kunlarga mo'ljallangan, undan tashqari kursdan kursga ko'chish to'g'risida buyruqlari mavjud. Shartnomada o'qiydigan talabalar bo'ladigan bo'lsa, shartnomalarni o'sha onlayn shaklda to'g'ridan-to'g'ri olish imkoniyati yaratiladi. Bu yerda talaba o'quv rejasi fanlari albatta keltirilgan nechta faningiz bo'ladigan bo'lsa, semestr davomida aytaylik, o'sha belgilangan fan yuzasidan sizga qancha kredit ajratilgan, u yerda soatlar yuklamasini to'liqonli siz olishingiz mumkin. Masalan, aytaylik, 180 soat ajratilgan, nech kredit berilgani o'sha yerda ko'rish mumkinki, masalan, 6 kredit bergan yoki 5 kredit bergan bo'lishi mumkin. O'shani hisobga olib, undan tashqari u yerda masalan talaba tanlov fanlari mavjud. Talaba fanlari o'sha tanlov fanda albatta siz bevosita o'sha o'zingizning mutaxassisingizga bo'lgan doir bo'lgan fanlarni o'sha tanlab o'qishingiz mumkin yoki o'qituvchini belgilab berishingiz mumkin u yerda. O'shani hisobga olishingiz kerak. Bu yilgi keyingi yilgi nisbatlarda ham o'sha talaba fan tanlov fanlari degan joyda bitta ikkita talaba tanlov fani qo'yiladi. O'sha tanlov fanda albatta siz belgilangan o'qituvchi yoki professor o'qituvchi bilan muloqot qilishingiz, qaysi o'qituvchi qanday bilimga ega ekanligi yoki sizga yoqdi, yoqmadi degan tomonlari bo'lishi mumkin. O'sha yerda talaba bu iste'molchi degan narsaga tushunchaga ega bo'lish kerak. O'sha siz iste'mol qiladigan tovaringizni albatta saylaysiz. O'shaning uchun sizning ma'lum bir jihatdagi o'sha imkoniyatlaringiz e'tiborga olinadi, ya'ni tanlovlaringiz o'sha talaba tanlovida albatta ko'rib o'tiladi. Bu keyingi kurslarda belgilangan, hozir kurslarda talaba tanlov fanlari yo'q. Shuni e'tiborga olish kerak. Talaba dars jadvali ham ma'lum bir funksiya ravishda boyagi o'quv reja asosida tuziladi. Ya'ni keltirilgan qaysi kunlar bo'ladigan bo'lsa, sizga belgilangan dars jadval o'sha ishlab chiqiladi. Bundan tashqari nazorat jadvallari, ya'niki masalan ma'lum bir modullarga belgilangan topshiriqlar aylar ko'rib turibsizlar. Belgilangan topshiriqlar yuzasidan deadline'lar belgilanadi. Mana bu yerda ko'pchiligi masalan bergan topshiriqlar soni 1 turibdi, bermaganlari 0 turibdi. Bir bergan topshiriq sonini ochib ko'rishingiz kerak. Qani qaysi kunga masalan topshiriq belgilangan? Og'abek o'chiring mikrofonni. Mikrofonni o'chiring. Og'abek. Endi aytaylik, o'sha mashg'ulotlarga qatnashish davomatlari, bu yerda belgilangan davomatlar qaysi fandan qanday qoldirilganligi, qaysi kunlar qoldirilgan bo'lsangiz, o'sha qoldirilgan darslar siz to'liqonli o'sha yerda o'zlashtirib borish imkoniyati ega bo'ladi. Undan tashqari fanlardan imtihonlar ro'yxati. Sizlar hali joylashtirmaganlaringiz nar haftadan o'sha nazorat daftarisini joylashtiriladi. U yerdan to'g'ri ko'rishingiz mumkin qaysi kuni masalan qanaqangi masalan yakun nazoratlar ro'yxati mavjud. O'sha qaysi soatgacha masalan yozib qo'yadi u yerda. Bizlar bu yil sizlarga reyting daftarchasi anaqa qilinmadi, nima deydi? Shakllantirilgan yo'q. O'sha talaba albatta har yili talaba reyting daftarchasi mavjud bo'lardi. Bu yilgi nisbatda reyting daftarchasi to'liqonli elektronlashtirilgan shaklga o'tdi. Chunki sizlarga bu yildan keyingi nisbatda masalan o'qituvchi jurnali yoki talaba jurnali sifatida yuritilmaydi. To'g'ridan-to'g'ri davomatingiz shu HEMS tizimida shakllantiriladi. O'qituvchi to'g'ridan-to'g'ri o'sha auditoriyada yo'qlama qiladi. Shuni hisobga olib qo'yingizlar, o'rta talabalar ertangi kunda menga bu darsni qoldirganim yo'q edi, nega bunday bo'lib qoldi deb turib savol berishdi. Oldin o'sha
o'qituvchi belgilangan vaqt davomiyligida sizga keltirilgan fan soatlari sizda ko'rinib turibdi-ku. Masalan, rus tilidan 6 soat qoldirgansiz, matematikadan 4 soat qoldirgansiz. Bitta fandan ertangi kunda maksimal 10 soat qoldiradigan bo'lsangiz, yakun nazoratga avtomatik qo'yilmaydi o'qituvchi tizimga. Shuni e'tiborga olib qo'ying sizlar. Katta ehtimol bilan u narsani hozir test rejimda bu yilga nisbatan mana 2-chi semestrda ertangi kunda qat'iy tartib amalga oshiriladi. Belgilangan tartib bo'yicha siz yakun nazoratga kirilmay qolishingiz mumkin. Bundan tashqari berilgan shartnomalarda belgilangan summalari yoziladi u yerda. Masalan, qancha to'langan bo'lsa, o'sha to'langan holatini masalan yuklab olaversangiz bo'ladi. Aytaylik, siz o'sha shartnoma asosida ma'lum bir joydan to'lagan bo'lsangiz, bu yerda tizimga o'sha 1 soat yoki 2 soat davomiyligida ko'rinishni boradi. Bundan tashqari ta'lim jarayonida ma'lumotnomalar olish, talabalarga berilgan hujjatlar yuzasidan bu yerda o'quv varaqi, transkript, ya'niki talaba bir otemni ikkinchi otemga ko'chiradigan holat bo'lishi mumkin. O'sha ko'chiriladigan holat bo'yicha talaba albatta transkriptlari to'g'ridan-to'g'ri ko'chadi. Ya'ni onlayn tizimdan to'g'ridan-to'g'ri ko'chadi. U yerda sizda belgilangan hozirgi kunda talabalarni to'ldan-to'g'ri o'sha pasportni stolga ulangan, pasportni stoldagi danlar o'sha boradi, talabaning o'sha ma'lum bir o'sha 14-talik shir raqamini yozganda talaba to'g'risida to'liq ma'lumotlar kelib chiqadi. Ya'niki talaba qayerda o'qigan, qancha ball to'plagan, qaysi ballarni o'zlashtirgan, aytaylik undan tashqari belgilangan fan bo'yicha necha baho olgan, hammasi o'sha borgan o'qish joyiga to'g'ridan-to'g'ri ko'chib boradi. Bu yerda xabarlar almashish jarayoni amalga oshirish mumkin talabalar o'rtasida yoki o'qituvchi o'rtasi bilan birgalikda. Ya'niki o'sha o'qituvchi orasida belgilangan topshiriqlarni qaysi qismlar tushunmaydigan bo'lsangiz, o'sha xabarlar yuzasidan gaplashish mumkin. Yoki undan tashqari talaba profili bu yerda albatta o'zining parollarini o'zgartirish mumkin talaba maxfiyligini saqlash maqsadida, chunki belgilangan topshiriqlaringiz yoki deadline'laringizni o'zingiz bilishingiz zarur. Shuning uchun sizlarga bergan u profil test rejimi uchun berilgan edi, chunki o'zingiz o'zgartirib olishlaringiz uchun. Hozir belgilangan profil bo'yicha o'zingiz to'laqonli xo'jayin sifatida o'zingiz profilingizga ega bo'lasizda, o'zingiz to'laqonli uni yuritib ichida ma'lumotlarga egalik qilasiz. Talabaning tizimga kirish tarixi. Bu yerda o'sha talaba qachon kirgan, qachon kirib chiqqan to'g'risida, undan tashqari qaysi ID raqamdan foydalanyapti. Ular sizlar tan ertangi kunda aytmay, biringiz masalan kompyuterdan foydalangan holatda, biringiz esa telefondan foydalangan holatda kirishingiz mumkin. Shuning uchun har bir kirgan chiqish bo'yicha o'sha belgilangan IP'laringiz mavjud turadi, u tizimdan to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilgan holatda bo'ladi. Bu yerda talabaning o'sha shaxsiy ta'lim trayektoriyasi shakllantirilgan. Bu o'sha Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligining 30-nchi sonli buyrug'ida talabaning shaxsiy ta'lim trayektoriyasi, undan tashqari bu yerda belgilangan ma'lum bir fan kataloglari to'g'risida ma'lumotlar, undan keyingi holat bo'yicha o'sha belgilangan ma'lum bir shakllari mavjud, ya'niki o'sha yozgi sessiya masalasidan qanday tashkillashtiriladi. Nurbek kim u? Nurbek Abdug'afar, bu tizimga teginmangsizlar. Talaba tomonidan tanlangan hamda ketma-ketlikda bilim to'plash va xohlagan kompetensiyalarni yig'ish yig'indisiga ega bo'lish imkoniyatini beradigan yo'nalish. Bu yerda o'sha sizga belgilangan ma'lum bir trayektoriya to'g'risida o'sha bu yerda marshrut deb aytilyapti. Qaysi yuzadagi fanni siz to'liqonli ega bo'ldingizki, o'sha kompetensiya xohlagan kompetensiyalarni to'liqonli bajarib bo'ldingiz. Ya'ni belgilangan kompetensiya mavjud har bir fan bo'yicha. O'sha talaba aytaylik, keyingi slaydga o'ting. Bu yerda mana keltiryapti sizga. Nurbek eshityaptimi tizimda? Nurbek.
Mana talabaning shaxsiy trayektoriyasi. Bu yerda masalan 1 yillik sizga belgilangan shaxsiy trayektoriyangiz. Siz o'sha fan kredit miqdori shu fanlarda belgilangan jarayonlarni to'liqonli o'zlashtirishingiz kerak. Mana sizga aytaylik, maksimal 6 ta yoki 7 ta fan belgilangan, o'sha fan doirasidan chiqib ketmaslik kerak. O'sha aytaylik 6 kreditlik bo'ladigan bo'lsa, masalan 6 ta bedi, noto'g'ri beribdi, o'shani aytaman. Agarda 5 ta fan bo'ladigan bo'lsa 30 kredit to'planadi. Siz aytishingiz mumkin, domla, masalan, bittasidan ma'lum bir to'planmay qolgan kredit miqdoringiz bo'lishi mumkin. O'sha umumiy o'rtacha to'plagan kredit miqdoringizning bali, o'rtacha bali o'sha 2.4 bal, ya'ni JIPA yig'indisi mavjud 824 sonli Vazirlar Mahkamasining qarorida keltirilgan formulalar keltirilgan, o'sha formulalar doirasida sizga ma'lum bir kompetensiyani belgilab beradi. O'sha kompetensiyada siz kam to'plamashingiz lozim. Kam to'plasangiz ham, o'sha 2.4 ball to'plasangiz, aytaylik, ma'lum bir fanni o'zlashtirmay qolsangiz ham, keyingi yillarda o'zlashtirishingiz mumkin. Aytaylik, keyingi yilda aytganda, baribir o'sha yoz sessiya masalasini biz sizlarga aytib o'tyapmiz. Yoz sessiyada albatta talaba o'sha ma'lum bir kreditlar miqdoriga ajratilgan pulni to'lab o'qiydi. Shuni e'tiborga olib qo'ying sizlar. Bu yoz sessiyaga qoldim degan bu xursandchilik degani emas. Bu kissangizga zarar degan. O'shani e'tiborga olib qo'ying sizlar, o'rta talabalar. Bu yerda byudjetda o'qiydimi, xoh kontraktda o'qiydimi? Byudjetda o'qiydigan talaba stipendiyasi kuyadi. 6 oylik stipendiyasi kuyadi. Mana buni keltirilgan o'sha umumiy yig'indi miqdoridan agar kam bo'ladigan bo'lsa, stipendiyasi kuyadi. O'sha fanlar umumiy yig'indisini ma'lum bir jihatda kredit miqdorini to'playmaydigan bo'lsa. Keyingi slaydga o'tkazing, yig'ishtirib qo'y. 2 minut. Mana keltirilgan o'sha topshiriq yuzasini men aytib o'tdim. Keltirilgan deadline'lar bu yerda masalan 5 ta deb beryapmiz. Aytaylik, buni o'qituvchi o'zi belgilaydi. Ya'ni o'sha belgilangan syllabusda aytaylik, deadline 3 ta ham bo'lishi mumkin. 5 balldan 15 ball beradi-da, qolgan 15 ballni 10 ballni mustaqil ishga, 5 ballni aytaylik, talaba aktiv qatnashgan holati yoki kechikib kelmagan, darsga to'liqonli o'sha o'z vaqtida kelgan yoki kechikib kelgan talabalarga o'sha 5 ballik jarimani ham qo'llash mumkin o'qituvchi. O'shani hisobga olish kerak. Albatta, belgilangan syllabusni tuzishda albatta o'qituvchining o'zining e'tiboriga muvofiq holatda talaba uchun ma'lum bir darajadagi foydali tomon va zararli tomonlarni o'ylab tuzadi. Chunki talaba albatta o'sha mustaqil ishga ishtiroki mana 10 ball deb belgilanadi. Bu juda ham katta ball degan. Bu degani umumiy kredit miqdoringizni masalan aytaylik 10% degan. O'shani hisobga olasizlar o'rta talabalar. Bu yerda umumiy o'sha nazariy ta'limimizni bizga 50% hisoblagan bo'lsak, yakuniy nazorat bo'yicha maksimal ballni o'sha 50 ball deb belgiladik. Ya'niki o'sha o'qituvchi bu yerda ma'lum bir ishtirokini ta'minlash maqsadida ertangi kunda o'qituvchi ishtirok etmaydi u yerda. Bu yerda kafedrada ma'lum bir mas'ul qo'yiladi. O'sha mas'ul albatta dekanat tomonidan belgilangan komissiya nadili bor o'zlarini. O'sha rahbariyat tomonidan belgilangan tartibi bor. Alo. Alo. Shuni e'tiborga olish kerak, bu yerda topshiriq o'sha ma'lum bir yuzada bu yerda pastda o'sha izoh sifatida yozib qo'yibdi. Topshiriqda nimalar to'g'risida keltirilgan, topshiriqning belgilangan joylari bo'yicha
Har bir mavzuda, masalan metan, etilen, atsilen, masalan 4-chi toshqirga qarangsizlar, olinishi va kimyo xossalarini ochib beruvchi tajribalar. O'sha belgilangan tajribani siz albatta to'liqonli yoritib berishingiz kerak yoki amaliy tarzda bajarib berishingiz kerak. Shunga e'tiborga molik holatda siz uni auditoriya holatida ham qo'llashingiz mumkin. Aytaylik, undan tashqari belgilangan fan yuzasidan bajarish bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni bajarib berishingiz mumkin. Ektas bu yerda Yevropa kredit transfer system degani o'sha bizlar albatta bu yerda Yevropa mamlakatlari tizimi bo'yicha salkan 90 dan ortiq davlat bu yerga qo'shilgan. Bu degani bu yerda Yevropa ta'lim tizimi bo'yicha ayrim bir funksional ravishda tuzilgan jihatlari borki, ular o'zlari masalan amalga oshirilgan ayrim bir davlatlar bor. Masalan, Buyuk Britaniya qirolligi ularniki kredit miqdori 60 kredit deb belgilangan. Yoki bir semestrda 60 kredit to'plash kerak bo'ladi. Shuni e'tiborga olish kerak, bizlarda bir semestrga 30 kredit ajratilgan. Bu yerda o'sha boya aytib o'tdim, ballarning o'sha 5 baholik tizimga qiyosiy tahlil. Yana qiyosiy tahlil qilganda bu yerda albatta o'sha siz 5 bahoni aytaylik 90 dan 100 gacha o'zlashtirgan jihatingiz bor. Uni ham hozir masalan 91 olsam necha anovga to'g'ri kelishi mumkin, 92 ball olsam nechiga to'g'ri kelishi mumkin degan joylari bo'ladi. O'sha jarayonda albatta konvertatsiya qilingan joyi bor. Sizlarga slaydni to'liqonli tashab beramiz, o'rganib o'sha yerda savollar bo'lsa to'g'ridan to'g'ri muloqot tarzida amalga oshiramiz. Mana aytaylik baholashni konvertatsiya qilish jarayonida mana aytib o'tdim, bu ham 99 oladigan bo'lsa 4.95 dan 4.91 gacha o'sha oraliqdagi ballni qo'lga kiritasiz. Bu yerda o'sha oliy ta'lim muassasasidan baholash tizimini boshqa baholash tizimlariga konvertatsiya qilish jadvali ishlab chiqilgan. O'sha oliy o'rta maxsus ta'lim vazirining 30 sonli buyrug'ida o'sha 7-chi va 8-chi lavolar mavjud. O'sha keltirilgan talaba dasturi doirasida meni o'sha 29-chi punktda aytib qo'yibdi, 6-chi bobini. Ta'lim dasturi doirasida o'qitish shaklidan qat'iy nazar O'zbekiston Respublikasi Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan belgilangan baholash mezonlari asosida baholanadi deb qo'yibdi. O'sha bu yerda keltirib o'tganmiz, o'sha belgilangan 100 ballik shkalani 5 baholik tizimga konvertatsiya qilish jadvalini. Sizlar ko'ryapsizmi, mana 60% dan kamroq ball to'playdigan bo'lsangiz, bu degani 2 degan baho degani. Ko'rgan bo'lsalaringiz, talabalar ko'ryapsizlar hammalaringiz. Shuning uchun harakat qilingsizlar, 60 ballik shkaladan yuqoriroq ball to'plashga harakat qilingsizlar. 60 balldan kamroq bo'ladigan bo'lsa, talaba bu kreditni o'zlashtirmagan hisoblanadi. Siz baholanki bir semestr davomida hamma narsani topshirdingiz-u, yakuniy nazorat topshirilmay qoldingiz yoki belgilangan fan yuzasida belgilangan topshiriqlar bajarilmay qoldingiz. Bir kredit bo'lsa ham o'sha bajarilmagan hisoblanadi. Fanni yoki yopmagan hisoblanadi. Shuni e'tiborga olib harakat qilishingizni so'rab qolamiz. Bu yerda yozgi semestr tashkil qilish jarayoni qanday tartibda amalga oshadi? Bu yerda albatta o'sha qarzdor talaba, men o'zim o'sha kredit modul sektorida ishlayman, u yerda xodimlar mavjud. O'sha xodimlarga siz ariza bilan yozda murojaat qilasiz. Ikkinchisi o'sha 2-chi semestr tugagandan keyingi holat bo'yicha bizlar yozgi amaliyotlaringizdan keyingi davrda bir oylik davrda o'sha yozgi semestr tashkil qilinadi. O'qituvchilar ma'lum bir darajadagi 30% nazariy ta'limda bajarib, ulardan yana sizlardan qayta imtihon olish jarayoni o'tkaziladi. Ya'niki o'qituvchi ishtirokida talaba qolib ketgan kreditlar miqdorini o'sha davrda to'plashga harakat qiladi. Siz ariza berasiz, qaysi fanlarda necha kredit miqdordagi kredit qoldirgansiz va o'sha kreditlarga teng miqdordagi summani to'laganingizdan keyin uni yozgi sessiyalar tashkil qilish jarayoni amalga oshadi. Bu yerda o'sha taqvim asosida 12 haftagacha deyilgan joyi bor. Sizlar
O'sha jarayonni masalan to'rapda yoki oltitagacha mo'ljallash jarayonini kuzatib rejalashtiryapmiz. O'sha fanlar kesimida bu yerda qo'shimcha mahsulotlar uchun to'lanadigan mablag'lar miqdori bor. Qaysi o'rtoqlaringiz ma'lum bir kredit tizimida o'qiydigan bo'lsa, ikkinchi yoki uchinchi kurslarda ulardan so'rasangiz, yoz semestr shakllari. Sizlar o'sha xoq kontraga xoq byudjetda o'qishdan qat'iy nazar, albatta o'sha yoz semestr tashkillashtirish jarayonida bir kreditga o'sha belgilangan minimal miqdor bo'yicha kontrakt summasi o'zgargani yo'q, lekin 106.877 so'mni tashkil etyapti, lekin yo'nalish kesimida bu narsa o'zgaradi. Ya'niki ayrim bir yo'nalishlarimiz kontrakt miqdori ko'proq, kattaroq. Shuni hisobini olib aytish kerak. Bizlar masalan minimal miqdordagi o'sha kasb ta'lim yo'nalishidagi o'sha kontrakt miqdorini eng minimal miqdorini olib hisoblab ko'rdik. O'sha bu yerda keltirilgan fan yuzasidagi kredit miqdori shuncha summani tashkil qilyapti. Mana shu slaydimizni ko'rib olsangiz, sizlar o'sha belgilangan summangizni o'zingiz qilsangiz ham bo'ladi. Ya'niki belgilangan kontrakt miqdoridagi summani umumiy o'sha 60 ga bo'lsangiz, umumiy bir kredit miqdoridagi summangiz keltirib chiqaradi. Bugungi ma'ruzamiz shulardan iborat. Keltirilgan ma'ruza yuzasidan qanaqangi savollaringiz bo'lsa, marhamat o'rtoq talabalar. Savollar bormi? Savolim bor o'zimda. Eshitamiz. Assalomu alaykum avvalambor. 431 21 guruh talabasiman. Radioelektron qurilmalar va tizimlar talabasi. Siz mana shu joriy nazoratga kiradigan talabalar ro'yxatini tashlab bera olasizmi? Agar shu to'plagan ballarimiz yetgan yoki yetmaganligini bilsak shuni. Endi o'rta talabalar, agarda siz qaysi fandan yuzasidan bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'qituvchiga murojaat qilingsizlar. Bu yerda hozir tutorlar masalasi mana zamdekanlaringiz ham o'tiribdi. O'sha tutorlar bilan bog'langan holatda keltirilgan fan yuzasidan aytaylik, qancha ball to'pladingiz, qancha miqdori bor? Sizni o'zingiz ham ko'rinadi, profilingizga, xemisga kiringsizlar. Profilingiz bormi? Ha, bor. O'sha profildan kiring, siz o'zingizga tegishli bo'lgan masalan baholash baholaringiz ko'rinadi o'zingizda. Qaysi fan bo'ladigan bo'lsa, nazoratlarda nechib qo'ygan bo'lsa, hammasi ko'rinadi. Xo'p, tushundim. O'qituvchilar qo'yib chiqqan hammasini. Chatni ochib qo'ysin, qanday savol bor edi. Xo'p, tushundim. Mayli, tushunam. Kimda yana qanday savol bor? Yo'qmi savol? Bo'ldi, turasiz. Islom, mikrofonni o'chiring, Islom. Kimda yana qanday savol bor? Savollar bormi o'rta talabalar? E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kelgusi ma'ruzalarimizda albatta auditoriya holat bo'yicha o'tamiz. Kimda qanday tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, zamdekanga murojaat qilasizlar. O'sha savollar bartaraf qilishda albatta harakat qilamiz. Domla, yana bir savolim bor edi agar iloj bo'lsa. Bemalol ayting. O'quv kunining boshlanishi nechinchidan? 24 yanvardan boshlanadimi o'sha? Hozircha bizlargacha kelgan endi umumiy e'lon nuqtai nazaridan 24-da degan. Yoki onlayn tarzda bo'lishi mumkinmi? Yo'q, hali u to'g'risida hech qanday umumiy tasdiqlangan hujjat yo'q. Agarda tasdiqlangan e'lon kelinadigan bo'lsa, vazirlik tomonidan sizlarga xabar beradi. Xo'p, tamom. Mayli.
Komaga g'alaysiz, yanishmisiz. Komaga chatchasmi? Bo'g'ir qolasanmi? Yaxshimiz, tilchadagi chatchasmi? Savollar berib tashlamaysizlarmi? Ichlaringda to'liyapti savollar. Hozir kirdim, ko'z qo'yib qo'ydim. Telefonda. Savol berganda ham foydasi yo'q ularga. Misol so'ramaslar, nima bo'ladi endi domlar? Biz birikda yopolmagan fanlarimiz bor u. Ana mana deb. Ular nima bo'ladi? Ya qaytadan borib beraylik, mustaqil ish yozaykmi, yo bir listo beraylik ularga deb. Aqcha bo'ladi, aqcha. Bo'lishi mumkin lekin. Ha, to'shni bo'lishi mumkin emas, 250% garantiya palchaqki. Eni sala qoda bo'ldi. Ha, charchamaylar. Ha, bo'pti, mayli.